Insulin gormoni qonda nimaning miqdorini nazorat qiladi? Shakar. Glyukoza. Glyukoza. Shakarga yaqin ularga. Qizil va yashil rang qo'shilganda qanday rang hosil bo'ladi? Sariq. To'g'ri. Ularga. To'xtamishxon kimning yordamida Oltin O'rda taxtini egallagan? Amir Temur. Amir Temur, to'g'ri, teng aytdilaring, mayli. O'zbekistonning eng janubida joylashgan viloyat qaysi? Surxondaryo. To'g'ri, ularga. Bozorni o'rganish, mahsulotni reklama qilish jarayonlari bilan qaysi kasb egalari shug'ullanadi? Marketologlar, to'g'ri, bularga. Kosmosga Tayyorlanmadim. 5 marta parvoz qilgan yurtdoshimiz kim? O'zim aytay? 3, 2, 1. Vladimir Jonibekov. Ikkovlariga ham ikkita ikkita. Shunaqasi ham bo'lib turadi. Bank so'zi italyanchadan tarjima qilinganda qanday ma'noni anglatadi? Qaysi? Bank so'zi. Saqlab turuvchi. Yo'q. Kursi. Kurs, to'g'ri. Ularga. Eskirib qolgan go'shtlarni yeyish oqibatida qanday kasallik kelib chiqadi? Botulizm. Botulizm, to'g'ri. Teng aytdilaring, o'yin tugadi, rahmat.